O'zbekistondagi eng qimmat mototsikllarning magaziniga keldik. Bu yoqdagi ba'zi bir mototsikllarning narxi uncha inomarkalardan qimmat. Hozir narxlar bilan tanishamiz. Mana shu ikkita Monsterdan bittasini test drive'ga olib, Toshkent ko'chalarida bitta haydab ko'ramiz. Ketdik. Hujjatimiz tayyor o'rtoqlar. Ducati V4S Street Fighter 208 ta ot kuchi, ko'chashi moment 123 Nm. Bu degani gaz ruchkasi bilan o'ynashma degani. Lekin bitta narsani tushunishimiz kerak. Ducati eng mukammal elektronika bilan jihozlangan. Bu degani любой уровеньga bu mototsiklni tushirib chiqarsa bo'ladi. O'rtoqlar, sizlar buni ko'rinishiga bitta baho beringlar, Derski. Men buni bitta haydab test drive qilib, motionsini va qulayliklarni sizlarga video davomida aytib o'taman. Короче, эмоtsiyadan obzorni, gaplarimni, по-моему, oshirishga qo'ysam kerak. Endi o'tib beraman, to'xtadim, ozgina nafasni rostlab. Birinchidan dinamikasi нереальный ekan. Men bunchalik dinamichni tez deb o'ylamadim, lekin buni o'zingiz uchun настройка qilsangiz bo'ladi, rejimlari bor. Bemalol pasaytirib ko'tarsa bo'ladi. Xo'p, ikkinchisi bu juda ham yumshoq ekan. Podveskalar ishlashi, hamma narsa yetib turibdi, что italyanское качество. Поворотga qo'rqmasdan kiryapman. Bu o'zini shunaqa tutyapti поворотni, как будто бы sizlar bilan bitta bo'lib kirib ketyapti поворотga и уверенность beryapti-da. Gap bo'lishi mumkin. Tormozga keladigan bo'lsak, tormozi nimaga sababi? Men balans ko'rsatishda ham резкий tormoz olman. O'zimni zo'r his qilaman, уверенность his qilaman. Ko'rinishi ham ko'chada juda ko'pchiliklar baho beryapti, layklar qo'yyapti. Ko'zi bilan ham, emotsiyalari bilan ham o'zimga ham juda yoqyapti. Bu короче, emotsiyalar bomba. Kutganimdan yaxshiroq emotsiya oldim. Gap yo'q. Ducati Street Fighter emotsiyani bombasini berdi o'rtoqlar. Tashkent City Ducati yuzda. Kuz keldi, bilasizlar, sezon tugayapti. Narxlar ham вообще bambichеский kelib o'zingizlar tanishib, optinglar bo'lsa agar test drive'ga ham olsanglar bo'ladi. Ba'zi bir mototsikllarni shunaqa gaplar. Undan tashqari bu ofitsialniy diler, eslatib o'taman. O'zini servisligi bor, обученный masterlar bilan. Xullas o'rtoqlar, Ducati olib sizlarda muammo bo'lmaydi. Na servisi bilan, zapchasti bilan, o'zi в целом обслуживанияsi bilan. Hammaga rahmat, salomat bo'linglar.